Assalomu alaykum. Iqlim o'zgarishlari va ekologik masalalar bugungi kunda global muammoga aylangan. Ushbu muammolar, ayniqsa yildan-yilga kuchayotgan qurg'oqchilik ta'siridagi ichimlik suvi tanqisligida yanada ko'proq ko'zga tashlanyapti. Mamlakatimiz esa iqlim o'zgarishi ta'siriga ko'proq moyil bo'lgan mamlakatlar qatoriga kiradi. Olimlarning aniqlashicha, issiqxona gazlarining tarqalishi to'xtamasa, yer sayyorasi o'rtacha harorati 4 gradusga oshishi mumkin. Bu esa quruqlikning katta qismini inson hayoti uchun yaroqsiz holga keltirib qo'yadi. Global muammolardan biri ochlik bo'lib, Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlari bo'yicha hozirda dunyo aholisining 800 milliondan oshig'i to'yib ovqatlanmaydi. Ularning 12.9% rivojlanmagan mamlakatlarda yashaydi. 5 yoshgacha bo'lgan bolalar o'rtasidagi o'limning 45% esa aynan to'yib ovqat yemaslik natijasida yuzaga kelmoqda. Assalomu alaykum. Yana bir bor studiyamizga xush kelibsizlar. Demak, bugun sizlar bilan birgalikda umuman insoniyatning eng muhim omillaridan biri hisoblangan oziq-ovqat mahsulotlarining sifati va uni iste'mol qilish darajasi xususida gaplashamiz. Iqlim o'zgarishi natijasida yuzaga kelayotgan muammolar haqida ham albatta sizning fikrlaringiz muhim bo'ladi. Demak, bugungi kunda eng katta masalalardan biri bo'lib kelayotgan oziq-ovqat sifatini aniqlash bo'yicha mamlakatimizda yetarlicha bir texnologik jarayonlar amalga oshirilganmi? Albatta, bu ko'tarilgan mavzu dolzarb muammo. Hozirgi kunda yer yuzi aholisi yildan yilga o'sib bormoqda. Jumladan O'zbekiston miqyosida oxirgi statistik ko'rsatkichlarni shuni ko'rsatadiki, har kuni 1.8 million aholiga o'sishi kuzatilayotgan ekan, ya'ni bu o'rtacha 800 mingga yaqin aholi yiliga oshib borayotganini ko'rsatadi. Albatta, aholi o'sishi bilan u tabiiy holki unga oziq-ovqat mahsulotlari yetkazilishi kerak va oziq-ovqat mahsulotlarini o'ziga qo'yilgan talablar majmuasi bor va oziq-ovqat mahsulotlarini sifati yoki xavfsizligi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, hozirgi kunda juda ko'p oziq-ovqat mahsulotlari uchun texnik reglamentlar ishlab chiqarilgan va texnik reglamentlarda asosiy har bir turdagi oziq-ovqat mahsulotini sifat ko'rsatkichlari hamda xavfsizlik ko'rsatkichlari ushbu texnik reglamentlarda e'tirof etilgan. Afsuski, hozirgi kunda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadida prezident tomonidan chiqarilgan qarorlar ijrosida oziq-ovqat xavfsizligi yo'nalishida ish olib boriladigan joyiga sifat ko'rsatkichlari bir muncha oqsayotganini ko'rsak bo'ladi. Masalan, oziq-ovqat xavfsizligi sertifikat, ya'ni sertifikatsiya olish o'rniga, misol uchun, uni sanitar epidemiologik xulosasi orqali, misol uchun, ishlab chiqarish korxonalariga kirib kelayotgan xomashyo yoki sotish uchun ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar muvofiqlik sertifikatidan o'tmasdan faqatgina shu sanitar epidemiologik xulosani protokollar asosida sotuv joylariga chiqayotganini kuzatish mumkin. Bu esa sifat ko'rsatkichlarini demak, tahlil qilmaslikka, sifat ko'rsatkichlari tahlil qilinmagandan keyin o'z navbatida ishlab chiqarish korxonalarida demak, ma'lum bir texnologik muammolarni olib kelishiga asos bo'ladi. Mana aytaylikki, hozirgi kunda masalan palma mahsuloti juda ko'p oziq-ovqat mahsulotlarida keng qo'llanilishi boshlangan. Palmani gidrogenizatsiya qilingan va dezoratsiya qilingan, misol uchun, parametrlarga qaraydigan bo'lsak, sifat ko'rsatkichlar u 44.5 gradusda erishi boshlaydi. Lekin 44.5 gradusda eriydigan o'sha palma mahsuloti, ya'ni misol uchun shokolad mahsulotlari bo'ladimi yoki sut mahsulotlari bo'ladimi, insonga tushgandan keyin albatta 36.6 gradusda erimaydi. U tromblar hosil qiladi, o'sha har xil bilashka deymiz, qonda, demak, qon tomirlarida, devorlarida to'planish hosil bo'ladi va u o'z navbatida turli xildagi, misol uchun, qon tomir kasalliklarini olib chiqib kelishi mumkin yoki insonni tezroq qarishiga olib keladigan omillarni keltirishi mumkin. Shuning uchun albatta, sifat ko'rsatkichli bo'lishi shart, sifat ko'rsatkichi nazorat qilinishi shart. Bu, men o'ylaymanki, birinchi navbatda davlat sifat nazorati tashkil qilinishi kerak. Davlat sifat nazorati ana shu oziq-ovqat mahsulotlarini
texnik reglamentlar asosida yoki ularni GOS talablari yoki o'sha korxona me'yoriy standart talablari asosida, demak, ularni sifat ko'rsatkichlarini baholash kerak. Va har bir ishlab chiqarish, ya'ni oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish yoki qayta ishlash korxonalarida albatta kirish tahlil qilish uchun mo'ljallangan laboratoriyalar tashkil qilinishi shart deb o'ylayman. Va bular orqali, demak, kerakli bo'lgan sifat ko'rsatkichlari olinadi va o'sha sifat ko'rsatkichlari asosida, demak, texnologik parametrlarga tatbiq qilinadi va sifatli mahsulot ishlab chiqarishga asos bo'ladi. Aha, rahmat kattakon. Qo'shimcha qilib shuni aytib o'tish mumkinki, oziq-ovqat sifati va xavfsizligi tushunchasi har bir inson uchun, har bir oila uchun, har bir jamiyat, har bir davlat uchun bu asosiy omil sanaladi. Nega? Chunki bu dunyo ilmiy tadqiqot tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, tajriba shuni ko'rsatmoqdaki, har bir inson hayotga kelib, demak, bir uzoq umr, chiroyli yaxshi hayot farovon kechirishni xohlaydi. Kuzatuvlar, tajribalar natijasi shuni ko'rsatmoqdaki, insonni sog'lik salomatligini 100% deb oladigan bo'lsak, shuni 70-80% u inson iste'mol qilayotgan oziq-ovqatni turiga, assortimentiga va sifatiga, xavfsizligiga hamda ichayotgan ichimlik suvlarini sifati, xavfsizligi bilan, demak, baholanishi aniqlangan. Shuning uchun, demak, o'sha respublikada ichki hududda yetishtiriladigan, qayta ishlanadigan oziq-ovqat turlari, xomashyolari, assortimentlarini sifati, bundan tashqari, demak, mamlakatni talabiga, oziq-ovqatga bo'lgan talab ehtiyoji, albatta, ichki ishlab chiqarishdan tashqari import mahsulotlarga talab seziladi, albatta. Chunki hech bir mamlakat to'liq 100% ta'minlay olmaydi, albatta. Demak, shuning uchun boshqa mahsulotlardan kirib kelib, boshqa chet mamlakatlardan kirib kelayotgan mahsulotlarni, import mahsulotlarini sifati va xavfsizligi ham bu xalqimizni, demak, bugungi kundagi sog'ligi, ertangi kundagi yosh avlodni sog'ligi, aholi genofondini aniq belgilab berishda asosiy strategik omil sanaladi. Shunday ekan, demak, bunda albatta, demak, bu ishlab chiqarish, o'sha xomashyo yetishtiruvchi korxonalar yoki uyushmalar, demak, bular hammasi ma'lum bir yuqorida aytib o'tilganidek, ma'lum bir o'sha sifat nazorati rejimida, siklida ishlashi zarur va ishlab chiqarish korxonalariga agar sifatli xomashyo yetkazib berilsa, ishlab chiqarish korxonalarida sifatli, demak, mahsulot tayyor bo'ladi va ishlab chiqarish do'konlarida, oziq-ovqat, demak, obyektlarida sifatli va xavfsiz oziq-ovqat mahsulotlari yetib boradi va aholini salomatligi, demak, o'sha yaxshilanib boradi. Va demak, sog'lik salomatligida muammolar minimallashib boradi. Demak, bu boshqa bir xorijiy mamlakatlarda ilmiy tadqiqot rivojlanish bosqichlaridagi tahlil natijalari shuni ko'rsatmoqda. Biz buni, demak, har kuni deyarli hayot faoliyat davomida shug'ullanib, ilmiy tahlil olib boramiz. Shuning uchun albatta buni, demak, mamlakatimiz miqyosida ham buni joriy qilsak, ma'lum darajada faoliyat mavjud, lekin buni yanada mukammalroq, demak, o'sha har bir ishlab chiqarilayotgan oziq-ovqatni siklida, oziq-ovqatni ta'minotini zanjirida, har bir, demak, qadamda, har bir operatsiyada albatta mutaxassislar tomonidan sifat nazorati qo'yilmas ekan, demak, bizda muammolar insonlarni oilalarida, jamiyatlarda, demak, sog'lik salomatligi bo'lgan muammolar yechish dolzarb bo'lib qolaveradi. Chunki har bir inson oziq-ovqatga, suvga, demak, ehtiyoj sezadi, xohlaydimi, xohlamaydimi? Albatta, demak, bu inson tanasini, tana organlarini, uni normal hayot faoliyatini belgilab beradi bu. Shuni qo'shimcha qilib aytishimiz mumkin. Rahmat. Bular aynan sifat nazoratini alohida idora bo'lib ochilsin deyotganlar yo, o'sha ishlab chiqarayotgan korxonani o'zida shu mahsulotni sifatini yaxshilab tekshiruvchi, ya'ni o'sha laboratoriyalari yoki o'sha sifat nazorat korxonani o'zida bo'lishi kerak. Buning uchun o'sha korxonani rahbari avvalambor mutaxassis bo'lishi kerak. Shu oziq-ovqat bo'yicha xomashyosidan boshlab shu texnologiyasi va o'sha sifatli mahsulot ishlab chiqarguncha, demak, bilimli bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Chunki hozirgi yoshlarimizni ko'proqda o'sha talabi kuchli bo'lgan mahsulotlarga urg'u berishadi. Bu albattaki oziq-ovqat, chunki oziq-ovqatsiz bu har bitta xonadonni tasavvur qilib bo'lmaydi. Hayot tasavvur qila olmaymiz. Shuning uchun bu o'sha tadbirkorlarimizni ko'proqda o'sha sohani vakilimi yoki ekonomistlarmi shu oziq-ovqatni ochib olishgandan keyin mana shunaqa to'siqlarga duch kelishadi va o'shaning uchun shu avvalambor ular mutaxassis bo'lishlik, har holda bosh texnolog mutaxassisi bo'lishi kerak va shu korxonani o'zida laboratoriyalar
laboratoriyasi shu sifatini aniqlaydigan va o'sha nazorat bo'limi o'zida bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Rahmat kattakon. Endi menda bir yana savol tug'ilyapti-da, salbiy oqibatlari qanday bo'ladi agar mana shu mahsulotni sifati yaxshi bo'lmasa? Masalan, biz qanaqadir taom iste'mol qilmoqchi bo'lsak, albatta sanitar gigiyenaga rioya qilishimiz kerak. Bu sifatli bo'ladimi, bo'lmaydimi? Sanitar gigiyenaga rioya qilsak, o'shanda biz shu bizga o'tadigan har xil mikroblarni oldini oladigan bo'lamiz. Bo'lsa mana shu oziq xavfsizlik bo'yicha endi unda har xil metallar bo'ladi. Shu metallar orqali bizga qanaqadir bir isitma chiqarish mumkin, qanaqa nima deyildi, infeksiyalar olib kelishi mumkin-da, masalan shu qo'rg'oshin, mis degan metallar bor odam organizmi kerak emas metallar, ana shular asosiy rol o'ynaydi o'zi. Endi yana bir jihati bor, masalan biz mana ko'p iste'mol qilgan narsa, ya'ni suv, har kuni har doim, ya'ni kun davomida suv ichamiz. Ana shu hozir u ham bitta muammo, shu ya'ni xavfini olish uchun suvni tozalaying yoki sifatini yaxshilash uchun o'zi mana e'tibor bersanglar, ko'p mana shu dunyo bo'yicha yoki O'zbekiston markaziy osiyo bo'yicha ham, ya'ni suv muammo bo'yicha yana xavfini oldini olish uchun har xil choralar olib borilyapti. Ana hozir ya'ni oddiy o'sha suv ichimlikdan oladigan bo'lsak, u ham o'sha ichganimizda o'sha har xil boshqa mineral moddalar yig'ilish orqali, ya'ni har xil boshqa kasalliklar kelib chiqyapti. Bu masalada xalqaro darajadagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti tasarrufidagi FAO deb yuritiladi, qishloq xo'jaligi oziq-ovqat tashkiloti mavjud. Bu dunyoda 200 dan ortiq mamlakatlarda oziq-ovqat sanoatini, oziq-ovqat ishlab chiqarishni, oziq-ovqat mahsulotlarining sifati va xavfsizligini nazorat qilib boradi va koordinatsiya qilib boradi. Ana shuni dasturlarini biz quloq solsak, o'rgansak, ularda asosan oziq-ovqat mahsuloti o'sha xavfsizligi bo'yicha 3 dastur bilan tushuntiradi. Birinchisi, standart ko'rsatkichlarga javob berish kerak oziq-ovqat. Ya'ni unda oziq-ovqat mahsulotini standart ko'rsatkichlari organoleptik, fizik kimyoviy va mikrobiologik ko'rsatkichlarga uning standarti bor. Har bitta ichimlik suvini, har bitta mahsulotni turini, misol uchun 1000 dan ortiq oziq-ovqat mahsulot turi bo'lsa, har bittasiga alohida reglament bor, standart bor. U bo'yicha, demak, nazorat qilinadi, ishlab chiqariladi. Bu sifat ko'rsatkichining birinchisi. Ikkinchisi, medik toksikologik ko'rsatkichlar bor. Ya'ni bu oziq-ovqat mahsulotini xomashyosini yoki yarim tayyor mahsulot yoki tayyor mahsulot tarkibida, misol uchun o'sha u xomashyo holatida bug'doy bo'lishi mumkin, pishib etilgan bo'lishi mumkin yoki sut bo'lishi mumkin yoki go'sht mahsuloti bo'lishi mumkin, uning tarkibida notabiiy, ya'ni u pishib etilish jarayonida havodan, suvdan, tuproqdan, insondan, biron bir inventardan, idishdan, taradan, hokazo har bitta omildan oziq-ovqat mahsulotiga o'tib qolgan bo'lishi mumkin. Demak, bu notabiiy deganda inson organizmi bunday elementni, bunday birikmani hazm qilishga, qabul qilishga moslashmagan. U dastlab unaqa mahsulot iste'mol qilganda insonda dastlab allergik holatlar kuzatiladi. Yo'talish, qizarish, ko'karish va hokazo. Agar buni oldini olib vaqtida qilinmasa, bu murakkab jarayonlar. Bu uchinchisi xavfsizlik ko'rsatkichi. Demak, bu oxirgi zamonaviy ko'rsatkich. Bunda oziq-ovqat mahsulot albatta u qalbaki bo'lishi mumkin, soxta bo'lishi mumkin va hokazo, GMO deymiz, genetik modifikatsiyalangan bo'lishi mumkin va hokazo. Yuqorida aytib o'tildi. Misol uchun palma moyini o'zgartirilgan holatlari. Palma moyi misol uchun o'zi tabiiy, yaxshi, lekin uni kimyoviy ishlov berilgandan keyin unda ba'zi bir omillar, fizik kimyoviy omillar insonga salbiy ta'sir etuvchi omillar, kontaminantlar hosil bo'lib qoladi. Bu inson uchun, sog'lig'i uchun xavfli. Bu nimalarda yuzaga keladi deb insonlarda osonroq tushuntirib berish uchun shunday aytib o'tishimiz mumkinki, misol uchun agar inson sifatli va xavfsiz oziq-ovqat mahsulot iste'mol qilib borsa hayot davomida, u agar 90 yosh, 100 yoshda ham bemalol o'zini yuradigan, o'zi gapira oladigan, hech kim bir yordamiga muhtoj bo'lmagan holatda yura oladigan bo'lsa, agar bunday mahsulotlarni, bunday sifatsiz, xavfli mahsulotlarni ko'p iste'mol qilayotgan insonlar, oilalar, demak, bu undan kamroq, misol uchun 3 baravarmi, 2 baravarmi, buni endi kuzatuv, natija, tahlil ko'rsatadi. Demak, shunaqa bir, demak, belgilar, omillar yuzaga kelishi mumkin. Ya'ni sog'ligida, salomatligida, uzoq umr ko'rishida, demak, aniq bir negativ ko'rsatkichlar paydo bo'ladi. Shunaqa tushuntirishim. Rahmat kattakon. Bu bo'yicha sizning fikrlaringiz?
Yaxshi gaplar bo'ldi. Mana hozir shu gaplarga qo'shimcha etish mumkinki, demak, oxirgi paytda kuzatadigan bo'lsa, respublikamizda kasallanish soni oshib boryapti hamda turli xil dori vositalariga, masalan, ehtiyojlar keskin ravishda oshib bormoqda va albatta farmatsevtika agentligi hamda sog'liqni saqlash vazirligi bularni hozir tizimlashtirish, buni tubdan qayta ishlash, tizimlashtirish ishlari amalga oshirilyapti-ku, lekin doriga qachon ehtiyoj bo'ladi degan savol bordi. Nimaga bizani davlatimizni aholisi doriga ko'proq kirishib, dorini ko'p xarid qilishyapti. Asosiy sababini ko'rish kerak edi. Bu yerda birinchi navbatda ratsional ovqatlanish, ya'ni ovqatlanishi o'zi buzilganligini ko'rsatadi. Agar biz to'g'ri ovqatlansak, to'g'ri sifatli, xavfsiz ovqat iste'mol qiladigan bo'lsa, albatta bizga kasal bo'lishimiz kam bo'ladi. Va shuni orqasidan bizni dori iste'mol qilishimiz o'z navbatida kamayadi. Sifatli taom iste'mol qilsak, immunitet joyida bo'ladi. Immunitet joyida bo'lsa, turli kasalliklarni yenga olamiz. Va noto'g'ri ovqatlanish evaziga va sifatsiz ovqatlanish evaziga biz turli allergik kasalliklarni ham o'zimizga chaqirib olamiz, to'g'rimi? Shunaqa, albatta. Mana uyimizda bo'ladigan vaziyatlarni gapiradigan bo'lsa, mana ko'pchilikda endi xonadonida bitta xolodilnikdan foydalanishadi-da. Osha muzlatkich. Muzlatkich deyli. Shu muzlatkichdan foydalanishadi va bozorlik qilib kelishgandan keyin shu muzlatkichga bitta muzlatkich solishadi. Bu o'zi oziq-ovqatni turlari bo'yicha uni saqlanish temperaturalari bor. Aha. Misol uchun go'sht mahsulotiniki alohida, sut mahsulotlari va sut mahsulotlari alohida muzlatkichlarda saqlanish kerak. Bizda lekin har bittasiga hali bitta muzlatkichni o'ziga ketma-ket hisob tashaladi. Keling, mana shu fikringizdan keyin yurtdoshlarimizga bir yaxshiroq ma'lumot berib ketaylik. Ko'pchilikni iqtisodiy holatdan kelib chiqadigan bo'lsak, aksariyat uylarda bittagina muzlatkich bo'ladi. Chunki ba'zilarini moliyaviy ahvoli yetishmasligi sababli bitta muzlatkich oladi. Mana shu majburiy holatda bitta muzlatkich ishlatadigan xonadonlar, mana shularni sifatini sifatli holda saqlab, saqlashlari uchun nimalarga e'tibor qaratishlari kerak bo'ladi? Avvalambor mana tez buziladigan oziq-ovqat mahsulotlarining turini ajratib olishimiz kerak edi. Ularga masalan nimalar kiradi? Misol uchun mana qadoqlangan mahsulotlar bular ochilgandan keyin tez buzilishga moyillik bo'ladi. Ya'ni ularni saqlanish gradislari va ularni saqlash muddatlari ko'rsatilgan bo'ladi. Lekin ochilgandan keyin albatta ochilgandan keyin havo bilan ta'sirlangandan keyin uni tez aynuvchi mahsulot turiga aylanadi. Bu konserva mahsulotlari bo'lishi mumkin, qadoqlidagi mahsulotlar. Va undan tashqari, mana biz o'zbekchilikda endi ko'proq bilasizlar, go'sht mahsulotlarini ko'proq xarid qilishga harakat qilishadi. Misol uchun 2 kilo, 3 kilo endi shu 2 hafta, 3 hafta iste'mol qilamiz degan fikrda, rejadada. Lekin uni birdaniga, misol uchun muzxonaga qo'yishadi. Muzxonadan yana olib uni tashqarida eritishadi. Keyin yana uni kesib, yana xolodilnikka qo'yib qo'yishadi. Muzlatkichga qo'yib qo'yishadi. Buni orqasida defratsiatsiya jarayoni deydi, ya'ni muz holatiga kelgandan keyin u muzdan tushirgandan keyin yana qaytadan muzlatganda termik ishlov berish boshlanib ketadi, ya'ni undagi bakteriyalar soni keskin o'zgaradi. Va uni orasida patogen mikroorganizmlar hosil bo'lishi ehtimoli ham kuchayadi. Demak, go'shtni qanday holda saqlash kerak? Demak, o'zi muzlatishga bo'laklab qo'yish kerak. Kunlik iste'moli bo'yicha o'sha hozirgi kunda oziq-ovqat uchun ishlatiladigan strich salafatlardan foydalangan holatda ana shu bo'lagini olish kerak xolos. Ha, demak, muzlatkichga go'sht qo'yilganda ma'lum bir bo'laklarga bo'lib qo'yiladi va bir marta olib ishlatish mumkin. Shunaqa. Uni muzdan eritgandan so'ng boshqa ishlatish muzlatish kerak. Salomatlik uchun zararli va sut mahsulotlari qanday saqlanadi? Sut mahsulotlari ham, demak, og'zi yopiq bo'lish kerak. Keyin iloji bo'lsa xolodilnikda turadigan bo'lsa, qaynatilgan holatda og'zi yopilgan bo'lish kerak va uzog'i bilan 3 kundan uyog'i ichish mumkin emas. Ichish mumkin emas. Necha gradusda? Masalan, muzlatkichlarda 1, 2, 3, 4, 5, 2, 6 gradus tavsiya qilinadi. 2, 6 gradus tavsiya qilinadi. Shu 2, 6 gradusda olingandan keyin mana qaymoq mahsulotlarini ham ko'p holatlarda narxlar qimmatlashgan sari odamlar kamroq iste'mol qilish uchun ko'proqga muddat tushga qo'yib qo'yishga harakat qilishadi. Bu noto'g'ri narsa. Shuning uchun o'ziga kerakli narsani iste'mol uchun xarid qilish kerak avvalambor va uni tez ochildimi, tezroq iste'mol qilish kerak. Uni misol uchun kunlab yoki haftalab davomida uni saqlash noto'g'ri hisoblanadi. Bu aksincha aks ta'sir qiladigan, ya'ni
effektlarni hosil qiladi. O'sha pobochniy действиелер deyiladi, ya'ni oshqozon ichak muhitini buzadigan mikroflorani o'zida namoyon qiladi, bakteriyalar shakllanadi. Biz iste'mol qilamiz va qanaqadir kasalliklarga uchrashimiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. To'ldirib shuni aytishimiz mumkinki, demak bu masalada birinchi navbatda o'sha demak tomoshabinlarga shuni tavsiya qilish mumkin. Albatta u inson do'kondan xarid qilayotgan oziq-ovqat mahsulotini xarid qilayotganda eng avvalo u oziq-ovqat mahsuloti aniq bir demak hujjati bor, korxonada ishlab chiqarilganmi yo'qmi, uning markirovkasi, ya'ni o'sha oziq-ovqat mahsulotiga tegishli ma'lumotlar ro'yxati bor, o'shalar demak to'g'ri yozilganmi, keyin do'kon egasidan sotuvchidan demak buni hujjati bormi yo'qmi, o'sha muvofiqlik sertifikati, gigiyenik sertifikat degan demak talablar bor, bular bormi yo'qmi, demak bular e'tibor qaratish kerak. Uyda saqlashga kelinganda eng tez buziluvchi mahsulotlarga sut va sut mahsulotlari kiradi. Eng avvalo, demak, u mahsulot qaysi biri qancha vaqt turish kerak deyilganda, o'sha markirovkasi. Har bitta mahsulotni markirovkasida, ya'ni korobkasida, o'sha qadog'ida, demak, mahsulot o'sha og'zi ochilmaganda qancha turadi? Ochilgandan keyin qancha turadi degan, demak, aniq tavsiya yozilgan. Demak, aniq o'sha hujjati bor korxonada ishlab chiqarilgan bo'lsa, yoziladi. U standart talab u. Yoziladi. Keyin shuni tavsiya qilish mumkin, saqlash bo'yicha muzlatgichda. Demak, u yaqin odatda muzlatgichida, misol uchun o'sha, demak, temperaturasi 10 gradusgacha bo'ladigan muzlatgich qismida insonlar bir hafta, ikki haftaga mo'ljallangan, saqlash uchun mo'ljallangan oziq-ovqat mahsulotlarini saqlash tavsiya qilinadi. Ya'ni o'sha, demak, plyusovoy temperaturada, 0 dan plyus 10 haroratda. Endi u nimada, marazilikda, muzlatgichda 5 oy undan yuqori bo'lgan, misol uchun 3 oy, 4 oy va undan ko'p muddatda saqlash uchun mo'ljallangan bo'lsa, agar ko'proq qo'yish tavsiya qilinadi. Rahmat. Ba'zi birlarida, lekin mahsulotda, agar ba'zi bir mahsulotlarda u saqlashi, misol uchun minus, misol uchun sariyoq, misol uchun minusovoy nimada saqlasa yaxshi, sifat saqlanib turadi. Minus 18, minus 15 gradusda. Rahmat. Ana unda o'shani saqlash tavsiya qilinadi. Va yana bir muhim jihat borki, masalan, ko'p do'konlarga kiradigan bo'lsak, mahsulotni yaroqlilik muddati tugagan. Lekin biz murojaat qilganimizda do'kon egalari istasang ol, istamasang olma, istamasang boshqa oladi degan gaplar bo'ladi-da. Uni qonuniy tomondan qanday himoya qilinadi va o'sha vaqtda xaridor kimga qanday tartibda murojaat qilishi lozim? Avvalambor iste'molchilarning huquqini himoya qilish agentligi bor. Demak, o'sha olingan mahsulot agar iste'mol muddati o'tgan bo'lsa yoki saqlanish sharoitlari buzilgan holatda bo'ladigan bo'lsa, albatta o'sha kassa cheki bilan murojaat qilishi mumkin. Unga o'sha qiymatda, demak, o'sha ko'rsatilgan qiymatida bartaraf qilinadi. Endi yo'g'iga ma'muriy jazo qo'llanishi mumkin korxonaga. Lekin do'konga nisbatan. Afsuski, o'sha boshida mana hamkasblarimiz aytishdi, bizada oziq-ovqat sohasida sohani mutaxassisi bo'lmagan insonlar juda ko'p. Ya'ni shu sohani egasi bo'lmasdan umuman oziq-ovqat nima, oziq-ovqat sifati, oziq-ovqat xavfsizligi to'g'risidagi ma'lumotlarni bilmasdan turib, biznes sifatida oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarib, xarid uchun bemalol sotayotgan tadbirkorlar juda ko'payib ketgan. Va bu nafaqat sohaga, balki xalqqa ham xiyonat hisoblanadi, to'g'rimi? Albatta, buni va shu bilan tenglashtirish kerak. Shuning uchun mana hozirgi kunda insonlarni o'zini, iste'molchilarni o'zini huquq madaniyatlarini, ya'ni oziq-ovqat iste'mol qilish kerakmi? Demak, qanaqa oziq-ovqatni iste'mol qilish kerak? Shu to'g'risida bilimlarni albatta oshirib borishimiz kerak. Xalqqa aytishimiz kerak. Tezroq ko'rsatuvlar bo'lish kerak. Mana biz sifat nazorati ko'rsatuvi bilan hamkorlikda ishlaymiz. Sifat nazoratida, demak, Toshkent kanalida, shu Toshkent kanalidagi sifat nazoratida har bitta mahsulot turi bo'yicha birlamchi identifikatsiya testlarini ko'rsatiladi. Ya'ni xalq ko'proq shu iste'mol qilayotgan tovarlarni, albatta ularni sifat ko'rsatishlari, xavfsizlik mezonlari to'g'risidagi axborotni, ma'lumotni olib bilish kerak va o'zida qo'llay olishni boshlash kerak va nafaqat o'rta yoshdagilar, balki kelajak avlodimizni, ota-onalarimizga ham albatta bu narsa
muhim ma'lumot hisoblanadi. Albatta, oziq-ovqat xavfsizligi, uning sifati juda va juda muhim. Unga har doim e'tibor berish kerak va har doim e'tibor markazda bo'lish kerak. Hattoki davlat rahbari tomonidan ham bunga e'tibor berilmoqda. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan 2023 yil 7-sentabrda Samarqand shahrida xalqaro konferensiya o'tkazildi va u konferensiyada oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Samarqand deklaratsiyasi qabul qilindi. Demak, ushbu qabul qilingan deklaratsiyada ham o'sha mamlakat aholisining salomatligi muhim ekanligini ko'rish mumkin. Ko'rsatuvimiz boshida ma'lumot keltirganimizdek, dunyo aholisining 800 milliondan ortig'i to'yib ovqatlanmaydigan aholi hisoblanadi-da. Biz demak, o'sha ekologiyaga qaramasak, mahsulotlarning sifati o'z-o'zidan yomonlashib boraveradi-da. Xalqaro qishloq xo'jaligi oziq-ovqat tashkilotini oxirgi bergan ma'lumotlariga ko'ra, hozirgi kunda dunyo aholisi 8 milliardga yaqinlashayotgan bo'lsa, shundan 800 millionga yoki 1 milliardga yaqini och nahor yoki to'yib ovqatlanmaydi. Buni misol uchun ko'plab mamlakatlari sanab o'tish mumkin bo'ladi. Lekin O'zbekistonda, respublikamizda Allohga shukrki, demak, bu bunday holatdan ancha biz yiroqmiz, ancha uzoqmiz. Bizda demak, agrar potensial juda yuqori. Demak, o'sha fasllar joy-joydaligi, demak, tuproqqa potensiali, unumdorligi hosili natijasida demak bizda misol uchun qishloq xo'jaligi mahsulotlari 20 million tonna, 25 million tonnadan ortiq yiliga hosil beriladi. Albatta, faqat bu yerda bizda muammolar, misol uchun mana yuqorida qayd qilindi, ekologik muammolar yuzaga keldi oxirgi paytlar. Bu albatta, bu nafaqat bitta ekologik muammo, bu har bitta insonni muammosiga aylanib ulgurib bormoqda. Ertaga bu har bitta oziq-ovqat xomashyosiga ham, yetishtirishga ham, demak, sifatsiz, juda xavfli bo'lgan xomashyolarni yetishtirishiga sabab bo'lib qoladi. Ertaga biz ham bunday holatda bugun o'ylamasak, bugun oldini olmasak, ertaga keyingi avlod, demak, xuddi yuqoridagi sifralar, raqamlar katta bo'lib ketishi mumkin va bu demak katta bir fojia, ofatlarga olib kelishi mumkin. Chunki oziq-ovqat bu demak, mana yuqorida aytdikki, har bitta mamlakatni bu davlat strategik dasturi sifatida ko'riladi va bu demak ko'rib kelingan. Bundan keyin ham albatta bu holat bo'ladi, eng muhim masala. Shuning uchun bizda faqat o'sha demak xomashyoni yetishtirishda, saqlashda, tashishda bo'lgan jarayonlarda, misol uchun noto'g'ri saqlash orqali minglab tonnalar, millionlab tonnalar isrof bo'layotgan bo'lishi mumkin. Chunki nazorat yo'qligidan bizda ham misol uchun ma'lumotlarni aniq ayta olmaymiz. Demak, u sifat nazorati shunaqa, demak, tahlil, ilmiy tadqiqot institutlari ishlasa, agar oziq-ovqat ilmiy tadqiqot institutlari ishlasa, har bitta muammoni har bitta regionda, demak, qancha bugun olma yetishtirildi, qancha piyoz, kartoshka yetishtirildi, qancha sut, go'sht mahsulotlari va qanchasi qanday sifatli bo'ldi, sifatsiz bo'ldi, tahlillar olib boriladi va, demak, bizda, demak, aniq o'sha raqam bilan ishlaymiz. Aniq, demak, muammoni ustida ishlaymiz. Muammoni aniq muammoga, demak, aniq bir duch kelib nima qila olamiz. Chunki lekin bizda hozir eksport potensialimiz juda yuqori. Faqat biz demak xalqaro boshqa mamlakatlarga eksport qilishimiz uchun demak ularni talabi yuqori. O'sha talab darajasida biz demak qayta ishlab yoki saqlab ularni demak standart talabiga, xalqaro standart talabiga mos holatda qilib, agar biz mahsulotlarni biz saqlashda yoki qayta ishlab bera olsak, nafaqat bizda, buni minglab, yuz minglab, millionlab aholimiz ish bilan ta'minlanadi. Mahsulotimiz 5 barobar, 10 barobar, 100 barobar qimmat sotiladi. Chunki mahsulotimiz tabiiy, xalqaro maydonda o'rganadigan bo'lsak, tabiiy mahsulotlar hozir juda muammo, dunyo arenasida juda muammo, tabiiy mahsulotlar juda muammo. Va menda yana bir savol borki, iqlim o'zgarishi ham, ekologik masalalar ham inson omili bilan bog'liqda. O'zbekistonning ba'zi hududlarida bundan 10 yil, 15 yil oldin sabzavotlar, mevalar, uzumchilikni olamizmi, har qanaqa turini yaxshi zo'r qilib mahsulot olinadigan bo'lsa, bugunga kelib u yerda suv muammosi bor, mevalarda yaxshi yetishmaydi, yerni ozuqalik darajasi kamayib ketgan. Mana shunaqa muammolarimiz ko'payib, mevalarga nisbatan, oziq-ovqatga nisbatan tanqislik bo'lmasligi uchun bugun O'zbekiston aholisi nimalarga ko'proq e'tibor qaratishi lozim?
Bu savolga ko'proq agronomli javob berishlik kerak, chunki yer bariga unumdorligi hosil yaxshi olishimiz uchun yerimiz yaxshi bo'lishi kerak. Va albattaki bu yerda iqlim o'zgarishi ham katta ta'sir ko'rsatyapti. Ayniqsa shu don ekinlarimizga, o'simliklarimizga. Bu endi tugamaydigan o'zi anaqa mavzu. Lekin aholiga shuni aytib o'tamanki, aholiga aynan mavsumiy ekinlardan o'sha qovoq, misolchi o'sha kuzda chiqadi, erta bahorda mana olmalarimiz pishishni boshlaydi. Umumiy mahsulotlarni iste'mol qilishi. Bilamizki, qaysidir xonadonlar umuman shalg'om yemasligi mumkin. Shu qovoqni, lavlagini, pishgan sabzi, qizil sabzini ham yemaydigan xonadonlarimiz bor. Afsuski, bu endi bugun mana ota-ona yemayaptimi, farzand yemayaptimi, ketdi, naslda yeyilmayapti. Keyin shu vitamin, ushlan tarkibidagi vitaminlar, mineral moddalar tanqisligiga uchraydi. Keyin u aytadi, voy, betim og'riyotgan ekan, qonimda bu kam ekan. Vaholanki, o'sha mavsumiy ekinlardan, demak, o'sha mahsulot oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilmasligiga taqaladi. Bu endi 10 yil, 15 yilda uji chiqadigan narsa. O'shancha aholidan so'rab qolardim, mavsumiy ekinlarni hammasini iste'mol qilish. Qaysidir mahsulotlarga chegara qo'yilgan bo'lsa, shuni asta-sekinlik bilan yeb-yeb, organizmni o'rgatishi tavsiya etiladi. Faqat me'yor darajasida. Me'yor darajasida albatta. To'ldiruvchi fikrlaringiz bo'lsa, gaplar qo'shilib, mana hozir kunda oladigan bo'lsa, mana yoshi ham yetilib kelayotgan bolalarni ko'radigan bo'lsa, haqiqatda mana o'sha sabzavot, xolmevalar kam yeyishadi. Bu o'sha hamma o'sha shalanchidagi vitamin, mineral moddalar bolalar oz demak o'rganib qolibdi. Ana sintetik chiqayotgan narsalarga, masalan, u ichimliklar, mana o'sha energetik ichimliklar yoki krishka, chips, shular o'rganib qolibdi. Ular hammasi u organizmni o'sha kasal qiladi, o'sha vitamin yetishmovchiligini olib keladi. Kasallik shuni olib keladi. Ular prosta tarkibda hazm qilmaydigan komponentlar bor. O'sha uchun. Agar bu ham o'z yo'rligida o'sha kreshkilarimizni qotgan nonimizdan to'rab, suvi qochgan nonni qotib, uyimizda o'sha pishirib, ta'n ustiga shu tuzlarni sepib yoki o'zimizga shu qanaqadir sousiga sepsak, u boshqa narsa. Bu endi upakovochli narsalarimizni ko'proq endi saqlash muddatini uzaytirish uchun tadbirkorlarimizni, ya'ni tadbirkorlikka taqalyapti. Ular demak shu ko'proq hazm bo'lmaydigan komponentlarni qo'shishadi, afsuslarki, lekin o'sha albatta bolajonlarimizga o'z ziyon bo'ladi. Albatta. Demak, hozir tadbirkorlik masalasida to'xtaldingiz-da, bugun bizni tadbirkorlarimiz puli bor cho'ntagida yokida davlatdan kredit olish evaziga o'zini tadbirkorlik subyektini tashkil qilyapti va u yerda oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqaryapti. U xoh sut mahsuloti bo'lsin, xoh boshqa shirinliklar bo'lsin, istalgan yegulik. Uni sifatini nazorat qilish va u tadbirkorlik subyektidagi aynan sifat nazorati qanchalik qonun bilan himoya qilingan va tadbirkorlik subyektidan tashqariga aholi uchun sifatsiz mahsulotlar chiqarmaslik uchun qanday bir ehtiyot choralari ko'rilgan? Va ehtiyot choralari talabga javob beradimi? Hamma demaymiz, lekin shunaqa korxonalar bor, shu aynan mutaxassislar ochgan shu korxonalarni va butun o'sha go'st talablari bo'yicha ishlab chiqarishadi mahsulotni. Unaqa mahsulotlarda hech qanaqa e'tirozlar yo'q, sifat ko'rsatkichlari joyida va iste'mol ham talab ham juda ham yaxshi bo'ladi. Lekin afsuslarki, endi chiqayotgan yoki nomutaxassislar deb qolamiz, nomutaxassis o'sha direktorlarimiz, tadbirkorlarimiz mablag' jihatidan daromad topish uchun, demak, shu korxonalar ochilyapti, afsuslarki. Lekin u inson, demak, bu o'sha oziq-ovqat o'zi nimaligini, uni qanaqa saqlash bo'yicha talablar bilan ham tanishmas bo'ladi. To'g'ri, go'st ochib olishi mumkin, bu retsepturasi bilan tanishgan bo'lishi mumkin o'sha mahsulotni, va bunaqa rangi, shakli kabi organoleptik ko'rsatkichlarni bilishi mumkin. Lekin o'sha u misol uchun ochadi, yurg'azmoqchi bo'ladi va albattaki qanaqadir muammolarga duch keladi. Misol uchun biskvitlarimiz ham mahorlash bo'lishi mumkin. Qanaqadir o'sha mahsulotni, upakovochli mahsulotlarimizda namligi yuqori bo'lishi mumkin. Yoki ta'mi bo'yicha keltira olmaydi, ko'proq qo'shib yuboradi konsentrantlarni. Keyin albattaki bizga murojaat qilishadi, shu muammoimizni bartaraf qilib bering deb. Keyin bizni mutaxassis sifatida ko'rganda bilamiz, darhol nimadaligini sababi. Keling, sizni o'sha xodimlaringizni o'qitib beramiz yoki o'sha texnologlarimizni ishga olingsa, darhol yoqmaydi, ular boshqacha tushunishadi. Vaholanki, bizga hammamiz nima uchun aholiga yaxshi sifatli mahsulotni yetkazish uchun va albattaki daromadini kuchaytirish
uchun biz buni tavsiya etamiz. Qisqasi shunaqa muammolarga duch kelamiz, mal bartaraf qilib beramiz va yana shu tadbirkorlik ishini davom ettirib ketadi. Lekin bu to'laqonli bilmasligiga va albatta bu ham 15 yilga qanchadir ishlab chiqarishi mumkin. Albattaki yana boshqa to'siqlarga duch keladi bari tadbirkorlarimiz. Va navbatdagi savolim shundan iboratki, masalan, avvalo hech kim kasal bo'lmasin, hech kim oziq-ovqatdan zaharlanmasin. Agar qayerdandir xarid qilib iste'mol qilgan ovqatimiz bizni qandaydir kasallikka olib keldi yoki deb qaysidir bir tadbirkor ishlab chiqargan mahsulot bizni bir kasallikka chalinishimizga sabab bo'lib qoldi. Bunda ham qonuniy himoyasi bormi? Masalan, ertaga tadbirkor bu odamni salomatligini qoplash uchun qanaqadir moddiy pul to'lab beradimi? To'lab berish kerak. Qonunda bor ko'rsatilgan bu narsalar o'sha qachonki o'sha mahsulotni iste'mol qilingandan keyingi holat aynan shu mahsulot bilan bog'liq bo'lgandan keyin isbotlansa, demak, o'sha ma'lum bir aniq ekspertizalar qo'yiladi va shu xulosalar tasdiqlansagina o'sha sud orqali, demak, xo'jalik sudi yoki ma'muriy sud orqali, demak, undirish mumkin. Rahmat kattakon. Demak, bugun bizda oziq-ovqat xavfsizligi va sifati bo'yicha oldimizda eng katta muammo bo'lib turgan jihat nima? Mutaxassislar bizning xalqimizga nima, qaysi taraflarni aytib murojaat qilmoqchi o'zi? O'zimning fikrimni bildirmoqchi edim. Mana oziq-ovqat xomashyolarini yetkazishga qaratilgan nazoratlar bizda juda ham hozirgi kunda tizimga solinmagan holatda amalga oshyapti. Ya'niki, mana xol meva bo'ladimi, sabzavot mahsulotlari bo'ladimi? Ularga mavsum kelishidan oldin, misol uchun qanaqadir amiak silitrasi yoki qanaqadir pestitsid, gerbitsidlarni solinishi va misol uchun gulni yaxshilab changlanish uchun maxsus dori agroinspeksiya dorilarini ko'plab miqdorda berilishi, albatta bu o'sha oziq-ovqat mahsulotida keyinchalik kumulyativ holatga olib kelishi, ya'ni o'sha ksenobiotiklar deymizmi yo antibiotiklar deymizmi, ana o'shalarni yig'ilishi ko'rinadi. Va buni biz iste'mol qilamiz. Iste'mol qilganimizdan keyin albatta bizga tushgan yot narsaga biz reaksiya berishni boshlaymiz va turli xil kasalliklarga kelib chiqish sabab bo'ladi. Mana oddiy misol, bir kuni shu ishlarimizga misol tariqasida so'qoqqa chiqdik. Biz so'qoqda endi hozirgi kunda bilasizlar, Toshkentda aholisi so'qoqda dam olishga odatlanib qolgan. Bahor oylarida olmaga gul sepilyapti, tapas degan dori vositasi, uni bir marta sepiladi o'zi yetadi yoki uzog'i bilan 2 marta sepiladi va vaholanki har bitta guli yaxshilab ushlab qolsin deb uni 4 martalab 5 martalab sepishyapti. Bu me'yordan ortiq zarar. Ortiqda bu kimyoviy modda. Uni bo'linish darajasi bo'linmaydi, ya'ni u kumulyativ, ya'ni yig'iladi o'sha. Olmani ichida, hujayrasining ichida yig'iladi. Bizaga ham to'g'ridan-to'g'ri shunaqa ksenobiotiklar to'g'ridan-to'g'ri o'tib keladi. Bu ishlarni nazorat qilish kerak. Yoki mana hozirgi kunda ichimlik suvlarini polietilen tereftalatga qadoqlanish ommalashgan, ya'ni PET baklashka deymiz, shunga ommalashgan. Buni tarkibida gaz kondensatidan olingan PET mahsulotini kapsulasidan qilingan. Buni ichidan chiqadigan 5 ta eng katta yomon mutatsiya chaqiradigan premislar bor. Misol uchun o'sha premislarni ham nazorati yo'q. Ya'ni olib keladi, qanaqadir termik ishlov bergandan keyin kapsula ishlab chiqaradi va baklashka ishlab chiqaradi, unga suv solib iste'molga chiqarilyapti. Yoki mana bozorda turibdi, ochuv joyda uni etiketkasida yozib qo'yilgan 25 gradusdan oshuv holatda bo'lmagan, to'g'ridan-to'g'ri quyosh nuri tushmaydigan, salqin joyda shu ichimlik saqlansin deyilgan. Afsuski, bozorda 40 gradusda ham turibdi. Albatta. Do'konlarda ham shunday qilib turadi. Uni xarid qilib olib kelgan odam muzlatkichni solgani bilan baribir ichidan migratsiya deydi, ya'ni o'sha kimyoviy moddalar chiqib bo'ldi, ekstraksiya bo'ldi. Uni iste'moli shunaqa ketadi. Hozir Toshkent shahri metro bekatlari atrofida yoki odamlar gavjum bo'ladigan joylarda, viloyat markazlarida ham yoki tuman markazlarida ham odamlar gavjum bo'ladigan joylarda, mana hozir bahor mavsumi bo'lganligi uchun tashqarida ochiq joylarda yoki yo'l chetlarida qulupnay sotish yokida hozir mana yaqin yillardan boshlab odatga aylandi, salatlarni ochiq holatda sotish urfga kirdida. Buni qanday yomon va zararli oqibatlari bor? Inson uchun xavfli hisoblanadi, chunki mana ko'p e'tibor berilgan bo'lsa, nafaqat qulupnay mevalar, najani perishka sotilgan joylarda ham ochiq holatda sotiladi. Chunki
büyük olimiz şu Abu Ali bin Sinomiz agar chang bo'lmaganda odam 1000 yil yashirdi degan gaplar bor edi. Chunki biz chang orqali ham odam o'zini umrini qisqartirishi mumkindi. Biz o'sha narsaga ko'p e'tibor bermaymiz. Sotuvchilarga o'shani ses xodimlari yetish kerak. Chunki hozir ses xodimlari ham sal past ishlotdi-da. Faqat anu magazin bo'ladimi, o'sha ochiq joyda sotayotgan joy bo'ladimi, usti yopiq bo'lishi kerak. Bir misol olsak, mana karantin vaqtida 20-yillar o'sha vaqtda hamma yopib turgan edi. Nega hozir holatda bunaqa qilinmayapti? Olti choy changini olish uchun. Bu ham bitta virus chang. Albatta. Virus shu qanaqadir shu chang yo'tal paydo bo'ladi, allergiya qo'zg'aydi yoki bir boshqa qanaqadir zararli zarralar bor unda. Zararli narsani chiqazu, yeng kasallik ham chiqaveradi. Aynan bir bizda muammo bo'lsa, o'shandan keyin odamlar o'sha kerakli mutaxassislik ustini yopib harakat qilinyapti. Aytganingizdek, o'shani oldidan o'tayotganda o'ylaymanda, qanday qilib bunga kim ruxsat berib qo'yibdi? Bunaqa holatda sotyapti. Yana eng yomon tarafiki, mana shu yerda o'zini sog'ligini o'ylamasdan yurtdoshlarimiz xarid ham qilishyapti-da. Shuni jiddiy zararlari borligi, u insonni hayotiga jiddiy zarar ko'rsatish haqida aytib o'tishingiz xohlardim. Chunki u unda hali unaqa nima desam, kimdir unga aytilmagan shunaqa narsa, agar san mana shunaqa sotsang, ochiq joyda sotsang, chang ko'payadi, odamlarga ziyon, kasallik ko'payadi, odamning umri qisqaradigan narsa ularga yetkazilsa, odam o'shanda keyin mulohaza qiladi. Bu yerda qonun ham ishlamayapti-da, to'g'rimi? Qonun ham ishlamayapti-da. O'sha seslar juda past deb o'ylayman hozir kunda. Endi mana sekin-sekin ko'tarilyapti, hozir mana har xil internetlarda kelyapti ifloslanishi, o'sha havo ifloslanishi nima qatdan chiqyapti. Shu masalan hozir mana shashlikdan chiqayotgan haqiqiy tuxlar yoki tutunlar yoki zavoddan chiqayotgan tutunlarni qanaqadir yo'l bilan ya'ni havoga emas boshqa yo'l bilan uni tozalab yo'q qilish maqsad. Chunki shu tutun orqali ham odam zaharlanib o'limga olib kelyapti-da. Bitta faqat bu yerda oziq-ovqatga tegishli bo'lmayapti. Chunki o'sha narsa ya'ni xomashyoning ichiga boyib ketganini mana shu har kim kimyoviy narsalar bilan bizni kattalar yetishtiramiz, lekin bu yerda havoning ham roli bor. Havoning ham roli bor. Albatta. Shuni ham e'tiborga olishimiz kerak deb o'ylayman. Va navbatdagi savolim shundan iborat ediki, avvallari bundan 10 yil, 15 yil yoki 20 yil avvalga qaytadigan bo'lsak, meva mahsulotlari va sabzavot mahsulotlari faqatgina bahorda iste'mol qilish mumkin edi, chunki quyosh nurida mazza qilib, maromi yetib pishar edi-da. Hozir esa masalan pomidorlarni yoki o'rikni, olmani yil 12 oy davomida sarxil mahsulotlarni topish, yetishtirish mumkin bo'lyapti-da. Ularni vitamin va minerallarga boy ekanligini darajasi bormi? Shu haqida so'ramoqchi edim. Mevalarimizni bilamizki, vitaminlarga, mineral moddalarga boyligini juda ham yaxshi bilamiz. Demak, har bitta inson bilan iste'mol qilganda ma'lum bir oziqaviy qiymatga ega bo'ladi, ya'ni kilokaloriyaga. O'zi mavsumiy o'sha mevalarni iste'mol qilish bu odatga kiritilsa ham bo'lardi. Sabab chunki bizda bahorda endi o'zimizda yetishtiriladigan mevalarni iste'mol qilishsa, o'zi qish paytlarida demak keltirilgan, ko'proq ekspertni bo'lib xorijdan keltirilgan mevalarni iste'mol qilish odat tusiga kiritilgan. Lekin ularda ham vitaminlarimiz bor, lekin kam miqdorda bo'ladi. Chunki saqlaganda ham bilasizlar, o'zini maxsus obrabotkalarda ishlov berish usullaridan foydalanadi va bular albattaki bu o'sha namlikni yo'qotish hisobiga, demak, o'z-o'zidan o'sha vitaminlarimiz ham kamayib boradi. Lekin men shu aholiga aytib o'tmoqchi edim, iste'mol qilayotgan oziq-ovqat mahsulotlariga ozgina nazar tashlashligini, o'zligini o'sha ozginada bo'lsa ham organizmini xavf-xatardan yiroqlashtirish uchun. Sabab, chunki biz yeyotgan har kuni biz bargan harakatdamiz, ish harakat qilganda ma'lum bir energiyani sarflaymiz. Shu energiyani sarflaganda biz o'sha oziq-ovqat mahsulotlaridan olishimiz kerak energiyani, kilokaloriyani. Shuning uchun ozgina shu yeyotgan mahsulotimizni har xilidan foydalan, ya'ni sut mahsulotlari, mevalarimizdan, o'sha oqsil, yog', uglevodlarimizda bor mahsulotlarni iste'mol qilishni tavsiya qilib qolardim. Rahmat kattakon. Qo'shimcha qilib shuni aytish mumkinki, demak, har bir meva sabzavotni
yil davomida bular mavsumiy mahsulot turiga kiradi. Ilmiy tadqiqotlarda shuni demak tahlil qilib ko'rsatadiki, demak har bitta meva sabzavotni o'zini vegetatsiya davri bor. Bu nima degani? Demak, yil davomida qaysidir, misol uchun 1 oy, 2 oy, 3 oy davomida u mahsulot o'sha davr mobaynida u o'ziga kerakli bo'lgan standart talabi tarkibidagi komponentlarni, kimyoviy komponentlarni, oqsil, yog', uglevod, mineral modda, vitaminlar va boshqa komponentlarni o'zida yig'a oladi, akkumulyatsiya qila oladi va u demak standart talabiga to'g'ridan-to'g'ri javob beradi. Endi bu hozirgi, demak, yil davomida turli xil issiqxonalarda ekilayotgan meva sabzavotlar va boshqa demak assortimentlarni shunday javob berish mumkinki, demak, avvalo ularni bir ilmiy tahlil, ilmiy tadqiqot demak chuqur olib borilishi kerak. Bu hali to'liq ko'p o'rganilmagan hali. Shuning uchun bu sog'liq salomatligiga qanchalik darajada foydasi bor yoki zarari bor. Shuning uchun albatta demak bu bo'yicha ham demak iste'molchi bilib olishi zarur. Demak, ma'lum bir o'sha biror bir mahsulot kerakli standart talabiga yig'ib yetib olishi uchun quyosh nuri, quyosh energiyasi, suv, tuproqni aniq kimyoviy tarkibi, bir havoni kimyoviy tarkibi standart rol o'ynaydi. Har bitta demak mahsulot sifatli va o'sha xavfsiz bo'lib yetilishida. Shuning uchun demak iste'molchi demak bu buni demak har doim o'ylash kerak, chunki oziq-ovqat har bir insonning hayotida demak muhim rol o'ynashini biz yuqorida fikrlarda qayd qilib o'tdik. Demak bu bo'yicha demak har birimiz mas'ulmiz, har birimiz demak o'sha har o'zimizni demak o'sha xarid qilishda ham saqlashda qaysidir joyda ishtirok etayotganimizda demak o'z mas'uliyatimiz bilan o'sha yondoshsak va o'zimizni demak bu boradagi bilimlarimizni oshirib borishimiz kerak har bitta iste'molchi. Chunki bu bevosita har bir insonning o'zini sog'ligi bilan, salomatligi bilan, uzoq umr ko'rishi bilan bog'liq tushuncha bu. Rahmat kattakon. Shu joyga bitta qo'shimcha qilmoqchimiz. Mana agar aholisi uzoq yashaydigan mamlakatlarni tahlil qiladigan bo'lsa, masalan Yaponiya mamlakatini 100-80% aytaylik o'zi shu sohada ishlamasa, ya'ni meditsina sohasida ishlamasa ham o'zi uchun tibbiy kurslarni o'qib o'tishar ekan. Ya'niki o'zini salomatligi, ya'ni o'zini insonni organlari qaysi joylarda joylashgan va u qancha dam olish kerak, qancha ishlash kerak, nima vitaminlar kerak, qanaqa minerallar kerak, qancha yana faoliyat ko'rsata oladi, mana shu davriyligini hammasini ma'lumotlarni olish uchun tibbiy kurslarga kirib 80% o'zi sohada ishlamaydi, lekin boshqa sohada ishlaydi. O'zi uchun demak ratsional ovqatlanish qoidalarini rioya qila oladi. Ya'ni unga nima kerak? Nimani yeyish kerak bugun ertalab? Kech payt nimani yeyish kerak? Qancha kilokaloriya energiya sarf qildi kun mobaynida? Mana shu narsalarni nazorat qiladi. Bu narsada mana biz shu narsalarni e'tiborga olishimiz mumkin bo'lgan jihatlari bor. Ya'ni o'sha rivojlangan davlatlarda albatta insonlarimizni ham o'zini tibbiy savodxonligini oshirib, to'g'ri ovqatlanish tarziga hamda sifatli ovqatlanish tarziga o'tilsa, albatta salomatligi qattiq e'tibor bergan bo'lishadi. Insonning sog'lik salomatligida oziq-ovqat sifati va xavfsizligini ta'minlashda konserva mahsulotlarini ishlab chiqarish, ularni demak realizatsiya qilish, xalqqa yetkazib berishda muhim jihatini aytib o'tish kerak. Shulardan biri xalqimiz uy sharoitida ko'p o'rganishgan meva, sabzavot va boshqa mahsulotlardan uy sharoitida konserva mahsulotlari tayyorlash va ularni demak o'zini demak qishki mavsumlarga iste'mol qilish uchun mo'ljallab tayyorlashadi. Bu yerda bitta narsani ta'kidlab o'tishimiz kerakki, demak iste'molchilarimiz bilishi muhim bo'lgan jihati, ya'ni konserva mahsuloti bu demak uzoq muddatga saqlangan har bitta mahsulotni aytamiz va bu yerda mahsulotni o'sha muhim jarayonlari bor. Termik ishlov berish jarayoni deymiz, pasterizatsiya, sterilizatsiyalash jarayonlari bor. Uy sharoitida u qanaqa idishda, qanaqa tarada qilishdan qat'iy nazar uy sharoitida 100 gradus haroratdan oshirib bo'lmaydi. Demak, normal atmosfera bosimida. Ba'zi bir mahsulotlar borki, misol uchun sabzavot mahsulotlari yoki go'sht, ba'zi birlar go'sht mahsulotlari qo'shadi va boshqa bir demak pH deymiz, pH ko'rsatkichi yuqori bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari borki, ularni sterilizatsiya qilish zarur.
o 100 gradusdan yuqori haroratda ma'lum bir muddat vaqt termik ishlov berish rejimlari bor. Mana bu jihatini iste'molchi uy bekalari buni yaxshi bilishmaydi va tushunishmaydi va buning oqibatida konserva mahsulotlarida saqlash jarayonida, misol uchun 2 oy 3 oy saqlash jarayonida mahsulot ichida, tarkibida, demak, patogen mikroorganizmlar rivojlanadi. Patogen degan inson organizmi sog'ligiga xavf tug'diruvchi mikroorganizmlar, sababi ular termik ishlov berish jarayonida sanoat miqyosida bular laboratoriyada mikrobiolog tomonidan tekshiriladi va bartaraf qilinadi. Va har bitta ish jarayonidan oldin va keyin nazorat qilib boriladi. Uy sharoitida esa buning imkoniyati yo'q, laboratoriyasi yo'q, uning mikrobiologi yo'q va shuning oqibatida shunaqa bir Botulinus, demak, bakteriyasi mavjudki, u saqlanib qoladiki, uning ayniqsa uning sporalari bo'lsa, u keyinchalik yaxshi sharoit bo'lgandan keyin rivojlanadi va demak, uning yomon jihati u tashqi belgi bermaydi. Masalan, bir xillari ko'pirib, ko'pik hosil bo'lib yoki loyqalanib, mutniylashib, xiralashib va boshqa bir ta'mi, rangi o'zgarish jarayoni bo'ladigan bo'lsa, bu jihatdagi buzilishda, o'zgarishda, demak, tashqi belgi bo'lmaydi. Shuning uchun mana biz xalqimizda ijtimoiy tarmoqlarda ko'p eshitib qolamiz-da, misol uchun uy sharoitida konserva mahsulotidan bir kishi, bir oila, 10 oila misol uchun o'sha kasallandi, kimdir vafot etdi. Mana bu jihatlardan ko'proq, demak, konserva mahsulotlarini mana bu turidan, mana bu shunga o'xshash yana bir nechta omillari mavjud. Mana shulardan, demak, ko'proq ehtiyot bo'lish lozim, chunki yaxshisi, demak, o'sha aniq bir korxonani bir tekshirilgan, sterillangan mahsulotlardan olgan ma'qul hisoblanadi, agar uni o'zi, agar uni nimasi yetmasa, chunki uning o'zining tajribasi, bilimi yetmasa, albatta u aniq bir korxonada ishlab chiqarilgan, o'sha reglament hujjatlari bor bo'lgan, demak, konserv mahsulotlarini xarid qilishni va iste'mol qilishni tavsiya qilamiz. Rahmat kattakon. Yuqorida aytildi, mana yo'l bo'ylarida, metro bekatlarida har xil salatlar. Hozirgi kunda endi aholini o'zini ish bilan band qilish yoki tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadlarida prezident tomonidan olib borilayotgan siyosat juda to'g'ri, lekin buni ko'rkorona qilish yoki shu sohani egasi bo'ldim deyish uchun uni o'qimasdan turib shu faoliyatni amalga oshirish bu avlod uchun, millat uchun keskin ta'sir qiladigan faktorlarga aylanib ketyapti. Yana bir jihatki, kichik tadbirkorlik qilaman deb oilasini boqib, kimnidir sog'ligiga zarar keltirish kerak emas. Albatta. Bunda albatta shu tomondan qonun ustuvor bo'lish kerak, qonun maxsus sifat davlat nazoratlari bo'lish kerak, shu narsani ustida mutaxassislar faoliyat yuritish kerak. Mana qulpinaylarni to'g'risida gapirishdi. Insonlar ko'pchiligi shu narsani bilmaydiki, oziq-ovqat mahsulotlari 3 ta kriteriyada yetishtiriladi. Misol uchun, texnik maqsadlarda yetishtiriladigan xil meva sabzavotlar bor. Oziqa yem, xashak, ya'ni chorva mollari uchun ishlab chiqariladigan oziqa yem masalasida ishlab chiqariladigan oziq-ovqat mahsulotlari bor. Hamda iste'mol uchun, insonlar uchun ishlab chiqariladigan oziq-ovqat mahsulotlari bor-da. Ana bizi ko'p holatlarda bozorga borsa, nimani birinchi faktor qilib olamiz o'sha joyda? Birinchi narxini. Narxini i kattaroq ko'rinishi, masalan, kartoshka bo'lsa, kartoshka silliq bo'lsa, adir-budri bo'lmasa, balki texnik maqsadda yetkazilgandir. Lovligi, masalan, texnik maqsadda yetkazilgandir. Yo'l bo'yidagi sotiladigan texnik reglamentlarni, standartlarni o'qiydigan bo'lsa, 100 metr yoki 200 metrgacha, misol uchun, o'sha yerda yetishtirilgan mahsulot texnik maqsadda ishlatilishi ko'zda tutiladi. U aholiga emas, sotuvchiga savol berishdan charchamasligimiz kerak. Bu narsa zanjirni hosil qiladi. O'sha sotuvchi ham qattandir xarid qilib olib kelib, ustiga qo'yib sotyapti. Mana iste'molchilarim mana shunaqa savollar berishyapti deb ishlab chiqaruvchiga boradi bu narsa. Ishlab chiqaruvchiga borgandan keyin tabiiyki ishlab chiqaruvchi bu muammoni kim bilan, mutaxassis bilan hal qilishga o'tadi. Ya'ni biz iste'mol qilayotganimizda albatta o'sha mahsulotni qachon yetishtirilgan, qancha muddatda sotilayotganligi, bunga taalluqli sertifikat hujjatlari bormi, qanaqadir sanitar epidemiologik xulosalari bormi yoki qanaqadir misol uchun qulpinay ma'nosida nitritlarga yoki qanaqadir ishlov berilganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni so'rashimiz kerak. Erinishimiz kerak emas. Va eng yana muhimi, ko'pchilik tashqi ko'rinishiga baho berib olishadi. Bu ham sal noto'g'ri narsa. Albatta iste'mol qilib, ana proba qilib ko'rish kerak deydi-yu. Ozgina iste'mol qilib olish kerak. Chunki tashqi ko'rinishda chiroyli ko'ringan narsa bilan bo'lgani bilan u dorilangan bo'lishi mumkin. Zaharli dorilar bilan
kumulativ holatda bo'lishi mumkin. Har doim ham chiroyli ko'ringan narsa mazali bo'lavermaydi. Mazali bo'lmaydi. Va shuni o'sha savdolashayotgan paytda mana shunaqa sotuvchiga xaridor tomonidan savollarni berish kerak. Savollarni berilganda o'sha sotuvchi ham o'ylaydi. Ertaga men savolda tutilib qolaman. Keyin mana oxirgi paytlarda yana bitta narsaga e'tibor berish kerakki, 5 yil, 10 yil oldin masalan tarvuz yoki mana poliz ekinlari donalab sotilardi. Hozir kilolab sotilgan. To'g'ri, kilolab sotilish kerak, lekin hech qaysi iste'molchi aytmaydiki, menga yarim kilo kesib ber yoki 200 gram kesib ber demaydi. Agar sotuvchiga aytadigan bo'lsa, bu narsani sotuvchi, "Ya, bunaqa kesmaymiz, olsangiz mana bittasini olasiz yoki mana kichkinasini oling" deb turishadi. Lekin u xaridorni anaqasi huquqi, u xohlasa yarim kilo olishi mumkin, xohlasa 100 gram olishi mumkin. Bu rivojlangan davlatlarda, masalan, Xitoyda hamma oziq-ovqat mahsulotlari massada belgilanadi, kiloda. Tuxum ham kiloda beriladi. O'sha kiloda berilganligi tuxumni masalan uni oliy navligimi, birinchi sortmi, ikkinchi sortmi belgilab beradi. Kilosi. Shuncha mana kiloli berilgani bilan lekin xaridorlar o'zini haq-huquqini talab qila bilish kerakda. Aytganingiz, demak, ikki tomonning o'zaro fikrlari qonunda mustahkamlangan, tadbirkorlarni ham, xaridorlarni ham. Demak, tadbirkorlar ham, xaridorlar ham o'zlarini tegishli bo'lgan qonun qoidalarini bilishsa, salomatliklari ham menimcha joyida bo'ladi. Ayni mavzu yuzasidan mamlakatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev xalqimiz salomatligini mustahkamlash, sog'lom turmush tarzini qaror toptirish biz uchun hayotiy muhim masaladir. Takror aytaman, tinchlik va sog'liqni ta'minlasak, qolgan hamma narsaga erishamiz. Qishloq xo'jaligidagi islohotlarimizdan maqsad iqtisodiy foyda ko'rish bilan birga oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, xalq farovonligini oshirishdan iboratdir. Buni hech qachon esimizdan chiqarmasligimiz zarur deya ushbu masalani ham davlat siyosati darajasiga ko'targanlar. Va bugun sizlarga manfaatli bo'lgan fikr-mulohazalarini bera olgan bo'lsak, bundan juda xursandmiz. Hozircha xayr, omon bo'ling.